O'rtoq, xafa bo'lmaysan, qo'lingni yuvmagansan. Mayli-da, chiqishi yo'q. Bo'ldingmi, bo'shadingmi? Hozir yana bitta mashina bor, shuni ham yuvsam, keyin bo'shayman. Voy, masallaga nima dedim? Hali beri bo'shamay dedim-ku. Bo'pti, menga qara, tez-tez yurgindek, tezroq borgin, xo'pmi? Bo'ldi. O'zing o'tarsan. Shuncha e'tibor uchun bo'ldi. Faqat kech qolmagin. Xo'p. Bo'pti. Hozir boraman, xo'p. Ketdi-da. Ozgina kam ekan-da, yonimda. Qancha bor ekan? Ey, nima pichir-pichir qilyapsan-la? Sal puli kamroq ekan, shuni menga aytyapsiz-a? O'zi qachon buni puli bo'lgan? Men to'lab olaman, bo'ldi, shu ham muammomi? Odamga savob ham kerak deyapman. Voy bu. Bo'lsa odam bo'ladi. Ular dadaxon qani? Kim? Dadaxon. Havoda gapingga xafa bo'lib qolmadimmi? Menga qaragin. Bu kruda faqat erkaklar o'tiradi. Tushundingmi? Xafa bo'ladiganlar bas. Xullas, davom etdi, taniki qizuvroq gaping, xo'sh? Xullas o'sha. Xullas, bolalar eshitamiz. Keyingi choyxona, dacha meni nomimdan, hammasi meni nomimdan. Xullas, yomon bo'lyapti-da. O'pishi hamma borishi. Dadaxon, nima qilyapsan? O'rtoq, qarz qiyomatga qolar ekan. Qarzi borlar ertaga qiyomatda uchrashadi deyishadi. Shunga men sen bilan uchrashishni xohlamayman. Bu gaping bilan o'zim mashinani yuvib berib, qarzimdan qutulaman deyapsanmi? To'g'rimi, bolalar? Noto'g'ri. Qarzdan biz mana shu qilib beramiz. Beriladi. To'g'ri gap.